do'stlar, kutyapti. Harakatlanglar, juvonlar, zarakan bomba laqablotini ishga solinglar. Qani toy. Toy 200 ming so'm chap qanotdan kelyapti, juda chiroyli. Ohangaronda mashhur polvoni Sayfi polvon. Qani mahkam bo'ling. Toy 200 ming so'm mahkam bo'ling polvon. Ohangaron, Ohangaronning yetti polvon mahkam bo'linglar. Qani mahkam bo'linglar polvonlar. Qani Bobur Shoh, Sirdaryolik mashhur polvonimiz Bobur Shoh. To'y 200 ming so'm uchinchi marramiz yuqoriga tashladi Bobur Shoh. Sayfi polvon yordamir keldi Bobur Shoh mashhur polvonimiz kecha Toshkentdagi 14 yuzgur bo'lgan Alisher Jonning to'yida oxirga tashlagan polvonimiz, mashhur polvonimiz. Bobur Shoh polvon toy. Toy 200 ming so'mga Jizzax. Jizzax saroyida Mamajon Qassobning mashhur Maradonasi bilan toy 200 ming so'mga tashladi. Maradonada mashhur Maradonada. Jizzax